Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, xayrli kun hammaga. Navbatdagi gilam обзор larimiz qilamiz. Bizda aksiyalar hali ham to'xtagani yo'q, davom etyapti. Xudo xohlasa, mana bugungi gilamimiz, ikkita gilamimizni gilam обзор ini sizlarga aytib, narxlar bilan tanishtiramiz. Birinchi gilamimiz, mana ko'rishinglar mumkin, 3 ga 4 размер da. Juda ham ko'pchilik so'rayapti. Eng chiroyli gul, ходовой размер, gullari ham yorqin gullar mana. Bu 3 ga 4 размер li gilomimizni 480 ming so'm qilib obunachilarimizga belgiladik. 480 ming so'mga kelib olib ketishinglar mumkin. Ikkinchi gilomimiz, mana so'rilarga juda ham ko'pchilik so'rashyapti. Ikkinchi gilomimiz mana 2,5 ga 3,5. Xo'p, bu 2,5 ga 3,5 gilomimizni 350 ming so'm qilib belgilaymiz. Xo'p, yana bir gap, sizlardan obunachilarimiz yana bir iltimos, ushbu videoni maksimal darajada bir tanish bilishinglarga jo'natib qo'yinglar. Ular ham bir obuna bo'lib qo'ysa, ular aytgan размер lar tushib qolsa, sizlar orqali ularni ham bir ishi bitib qolsa, bir manfaatli video bo'ladi. Like bosishlar esinglardan chiqmasin. Mana, shoshilishinglar mumkin. Gilamlarni yarim pulga qo'yib qo'ydik. Tez telefon qilib aloqa chiqinglar. Manzilimiz Izboskan, poytaxt, Abdumanob ota gilam do'koni. Kelaverasizlar.